Kvadrober. Rober bo'ladi. Kvadrober nima E deydi? bir ustalik egasi degani законный kasbi. Dada, mahallaga nomimizni chiqaraman. Rahmat, bizni mahallaga nomimiz chiqadi. Sanlarni sosalaman. Yur, bacham, yur, yur. Ana sani ham o'g'lingga yazlash bir kvadrober bo'lsa, bir ustalik egasi bo'laydi-da. Alo, ha. San o'g'ling qamaluvda? A bizni o'g'ilcha kvadrober bo'lib eti, oshkut. Bizni o'g'ilcha kvadrober bo'ldi, ha, hamsiyalar. Hamsiya yuragi yorildi, tam skor cho'qiringlar, bu o'lib o'lib qolmasin. Bitta пожарный ham cho'qiringlar. Ko't var var yonibdi. Aslo san o'g'ling bu yoqqa bo'lmaydi, danga. Jo'rajon, bir Bu maslahat. kvadroberlik uchun bu g'oyibdan bir nima bo'lib kallaga ham Dada, shuni o'taring. nima bo'lib O'taring. Mana. Bus bobik deng. A bu bobik. Ekspertlar fikricha, kvadroberlik bola o'ziga hayvonlarning agressiv harakatlarini qabul qilishiga, o'z Yazna pullo. Men ko'r. Bah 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 bah. Ha, bobikjon. Ha dada, almochasi yopsizmi? Yo, sizni bog'laymiz, bacham. A siz kuchukku. Kuchukdan yashashingiz kerak. A xodi ismi? Och qo'llim. Ha, kechagi suyaklar bu o'shalarni beraman. Qilib uyda quyruqlab yurasiz. Kuchukku siz, ha? Ha, kvadro. Kimsiz? Kvadro. Kimsiz? Bo'mrotman. Ana shunday, bo'mrot bo'lib yashang, jonim bacham. Noxuz eshak bo'lsangiz, ana bu taxt turibdi. Eshak bo'lsa, suyak kuracha bo'laydi-da bu. Заработан потом и кровью.